Do'stlar, aziz qadrdonlar, jiyanchamiz uxlab qopti, safar oldi. Do'stlar, duoda bo'lib turinglar, xalqning duosi hammasidan ham ustun bo'ladi. Prima efirda ko'rgan bo'lsanglar, 3 ta karta ham blok bo'lib qoldi. Mana shu hozir yo'lga chiqib ketishyapti. Ertalab O'zbekiston vaqti bilan Toshkent xalqaro aeroportidan Hindistonga operatsiyaga yo'lga chiqishyapti. Umumiy hisobda 3 ta kartaga blok bo'lgan sababli ham 15 million so'm pul tushdi. Hammalaringizga rahmat kattakon. Do'stlar, umumiy hisobda 18 ming dollar pul kerak operatsiyasiga. Yana ham bu blok bo'lmaydigan o'zlarini kartalari 98 63 12 01 35 36 82 45 Humo Azim Kamolov nomiga ochilgan. Internet nima? National xullas bank ekan do'stlar. Jiyanchamiz bezovta qilmaymiz. Hammamiz duoda bo'laylik xolajon. Oq yo'l kattalar. Ilohim, shu yurtimizdagi hamma insonlar, shu saxovat peshon insonlarimiz sog' salomat bo'lsin. Ilohim, birni bergansa ular xudoyim tola mingni bersin ilohim. Hammalarga rahmat. Sizlarni ham topkirasiga baraka bersin. Sog' salomat kelib yuringlar. Nasibsa shu nevaracham ham sog' salomat mana davolanib kelsin, top kerasi baraka bersin. Aziz qadrdonlar, duoda bo'lib turinglar, xalqning duosi hammasidan ustun. Oq yo'l bularga ham Hindistonga ketishyapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat, hammalaringizga. Biz to'xtamaymiz yordamdan. Salomat bo'ling. Rahmat, barakat.